Ama o yamyeşil çotki çotki maşinalar zor zor üyle zor zor kafe restoranla ama neyse var. Zor zor tropik meyveli darakla meyveler pişip yatıptı. Domlayam ama siz zor. Ben ne kadar domlu. Kamerada 80-90 taşı domlu. Ben ne kadar resim kopya yapma şu joyman yok da fitness kulüple, sportivni nima qiladigan joyla kompleks resim kopya. Odamlar yam akurat ni bollan korsin top toza kiyimlerde. Çeteliyle yem rası kop kor olma çeteliyle yem tors. Normalim ki ot yem ama benim çeteli Vietnamlı mas toçlu. Çeteli eke. Okatlar yem anaka kanaka. Zor zor bağlı çotki okatlı var. Tamam kafe yem zor kafe eke. İçinde min xil pişiruvlari, kofiler, mana tashqarida odamlar kitoblar o'qib o'tiribdi, kofi ichib. Naryoda daryo, shundoq daryo yaqin ekan. Maza qilib daryoni oldida odamlar sportni qilishyapti. Bunda atmosferalar ham vapshe zo'r, hamma yoqda sharsharalar qilib qo'yishgan. Kafelar, qara qanaqa chiroyli kafelar bor. Binolayam hammasi anaqa bunaqa anaqalar mango daraxtlar mango mevalar pishayotibdi hamma narsa top toza yangi i anaqa chiroyli akkuratni hech anaqa deb o'ylamaysan boru birinchi anu Hanoyga men birinchi borgan joyimga borganimdaki borib turibgan botlaga kelsang hech boshqa davlatga chiqib qo'yganga o'xshaysan hamma yoq tartibli toza bo'lgan yo yo'm dalish ketdi qanaqadir katta katta binolar nimalar bor ishqilib mana masjidga kelib bemalol olsa bo'ladi anaqa joylar ko'rdik biz boya ko'rsatganimdagi oppoq zo'r zo'r uylar arendaga deb yozib qo'yibdi olib oilaviy tursa bo'ladigan joylar ishlab bemalol yashab atrofga chiqsin chetga mana bunaqa joylarga kafe pafe kechqurun aylanadigan joylar vapshe tiqilib yotibdi hamma narsa maza qilib yashasa bo'ladi.